Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda narx-navo 4 kunlik ko'tarilishdan so'ng nihoyat bugun pastladi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan 14-aprelda amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 9.10 so'mga pastlab 11421 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.66 so'mga ko'tarildi va 139.95 so'm bo'ldi.